bo'lsa agar uzat titroq basar tanamni Robbim ayla ehtiyot xasta qilma onamni ularsiz yashash og'ir tingla bir bor nolamni o'tinaman ey tangrim xasta qilma onamni onajonim onamman mehribonim jonimman onajonim onamman mehribonim jonimman otamning ko'ngil ardog'i jonajonim onamman otamning suyukli yori jannat ko'sham onamman odamni jonini ayla omon xasta qilma onamni keltirdilar dunyoga ko'rdi qancha alamni chidadilar sinovga xasta qilma onamni Bizdan kuzatib boruvchi eng samimiy insonlar hurmatli xonimlar va janoblar tabriklarimiz davom etib bormoqda Yangi Ariqqa tashrif buyurgan bu yerda Xurshida onajonimiz muborak 61 yoshlari bilan barcha farzandlari jumladan Lobar opam, barcha nabiralari, kelinlarini oldidan tabriklab xursand qilamiz. Shukrona kunlaringiz bilan tabriklab xursand qilish uchun keldik. Manimcha bilasiz kim nomiga kelganligini. Yo'q, bilmayman. Kim bo'lishi mumkin? Siz bilan faxrlanuvchi insonlar, sizni jonidan ortiq ko'ruvchi insonlar. Albatta, Nida Guldiroz, qarisaylaringiz bo'lsin. Birinchi galda Lobar opam nomidan, Ikroma nomidan, bundan tashqari barcha farzandlaringiz, nabiralaringiz, yaqinlaringiz nomidan. Ahmadjon otam shu yerdanmi o'zlari? Bayramlaringiz bor yo'qsiman. Uyiga kirishdan oldin farzandlaringiz bilan gaplashdim. Nima so'zlar bilan tabriklay, qanaqa so'zlar bilan tabriklay deganda, ular aytdilarki, farzandlaringiz Lobar opam bilan gaplashganda, ukajon, hozir borishingizda farishta insonni ko'rasiz. Bu farishta inson mani mehribonim, mani jannat makonim, to'ylar jannat onajonim, mani duogo'yimda tug'ilgan kunlar. Onajonimga birinchi galda rahmatim yetkazing. Chunki dunyoga keltirganlari uchun, xalqimiz ko'rganlari uchun. Bu hayotda hammani onasi o'zi uchun yaxshi bo'lishi mumkin ekan. Lekin onamdagi sabrli, matonatli, hayotda bor alamlarini nosi yelkasiga olgan onalar kam bo'lsa kerak. Rahmat aytmoqchimiz onajonimga. Bu hayotda onajonim biz uchun nima bo'lsa hammasini ko'rdilar. Hayotimizda shunaqa og'ir vaziyatlar bo'ldi, qiyin kunlar, azobli kunlar bo'ldi. Buni hammasini sabr bilan, matonat bilan, tabassum bilan yenggan inson bu mana onam bo'ladi. Onajonim bizani jannatimiz, bizani qo'ynimiz. Onajonimdan bu hayotda nima so'raysiz o'zingiz uchun deganimizda faqat sizlarga baxtlilarni deb javob beradi. Mana onam shunaqa mehribon, samimiy insondir.
hayotda do'st deymizu, lekin otadan yaqin do'st yo'q ekan. Yaxshidan yomonni, oqdan qorani, hayotda bor alamlarini, bor zahmatlarini sabr bilan yenggan inson bu mana onam bo'ladi. Yoqida yoshlik degan paytlarimiz bo'lgan, ko'ngillarini og'ritgan paytlarimiz bo'lgan. Nima bo'lishdan qat'iy nazar bizni kechirgan inson bizning mehribonimiz, bizning jannat makonimiz. Ba'zida aytamiz, ba'zida aytolmaymiz, lekin onajonim bilishlarini xohlaymiz. Onajon, sizni juda yaxshi ko'ramiz. Sizning mehringiz oqib turgan daryoga o'xshaydi. Tugamaydigan va kamaymaydigan mehr. Insonlarning barchasi oddiy suv. Onajon, siz qalbim malhami, zamzamimsiz o'zingiz onajon. Bu hayotda Allohga qaysi tarafimiz yoqdiki, bizni mana shunaqa mehribon insonni farzandi qilib dunyoga keltirganiga. Allohga shukronlar qilamiz mana shunday insonni farzandi bo'lib dunyoga kelganimizga. Onajonim, bizni davlatimiz, bizni jannatimizdir. Bu hayotda bizga to'g'ri yashashni, oqdan qorani, hayotni o'rgatgan muallimimiz bu bizni onajonimiz bo'ladi. Biz faxrlanamiz mana shunaqa insonni farzandligimiz edi. Onajon, bayramlaringiz muborak bo'lsin. Bugun aytiladigan eng yaxshi tilaklarimiz, eng yaxshi so'zlarimiz barchasi siz uchun, sizni xursand qilish uchun onajon. Birinchi galda farzandlaringiz nomidan ajoyib gul dastalarimiz, marhamat. Lobar opamizlar, bir gulroz qarsaklaringiz topshirib qo'yamiz, marhamat. Farishtaga o'xshar iymon
aslida farishtalar o'pishar mening onamga. Ming donodan o'tib tushar zehni bor. Dunyolariga yetib ortar mehri bor. Allasida o'zgacha bir sehri bor. Farishtalar o'pishar mening onamga. Oylar porlamasa tunlar qarodir. Hattoki yulduzlar motam sarodir. Bir sizni nomingiz qalbim arodir. Men sizga shunday oshiqman ona. Sizsiz avgor bo'lar bolangiz qoldi. Suzmay to'xtab qolar umrning soldi. Suvsiz yasholmagan baliq misoli. Men sizga shunday oshiqman ona. Dunyoning sevgisi yig'ilganda ham dildagi ishqimning zarrasidan kam. Ozorlar bermasdan, chektirmasdan ham men sizga, biz sizga shunday oshiqmiz ona. Assalomu alaykum, hurmatli
hurmatli aziz mehmonlar, xudojonlar, xush kelibsizlar. Nima desam, shu do'bara pangiz mana yig'lab o'tiribdi. Yig'lamasa ham shular hammasini yaxshi ko'raman. Onalar shu balalar uchun yaxshi. Hammalaringiz baxtli bo'linglar, xush kelibsizlar. Qizingizga ming darsim. Mana buyom bilan qo'sha qarisin qizim, sizlarim hammalaringiz topolaringiz yaxshi bo'lsin. Sizni suhbatlaringiz rahmat sizga ham. Sizdan baxtli bo'ling. Hammalaringiz topolaringiz yaxshi bo'lsin. Xush kelibsizlar. Endi uyga kirasizlar, bitta mehmon bo'lasizlar. Rahmat. Rahmat, o'zingizga tabrik aytamizmi? Assalomu alaykum, mehmonlar. Mana ruhlaringiz ham yaxshi. Keti uzilmasin. Opajonim, tug'ilgan kuningiz bilan yuzlarga kiring. Yuzdan bilan qo'sha qaring. Bolalaringizni huzurini ko'ring. Sog' salomat bo'ling. Sizlarga ham rahmat. Hamisha bayramlaringiz bo'lib bo'lsa, endi men davra markaziga mana shu tug'ilgan kunni tashkilotchisi sababchisini taklif qilamiz. Bitta Guldiroz qarsagida, Lobar opa, Guldiroz qarsagida, marhamat. Xolalarim, opam, qudalar, inajonlar, sizni tabriklayman, sizlarni. Bundan ko'piga loyiqsiz. Mana bu patirdan bir parcha yuzib qurib, hali bundan ko'piga loyiqsiz. Nasib bo'lsa akam, ukam, siz o'g'illaringizga yuvarish nasib etsin. Bizlar ham shu xizmat aylik. Dadam bilan baxtli bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin, sizlar baxtimizga sog' bo'ling. Nevaralaringiz to'ylarini ko'rish nasib etsin. Bizlar boshimizda faqat bulbul deb tursangiz bo'ldi. Soyabonman, qanotlarimiz. Onajon, bayramlaringiz yana bir porang bo'lib bo'lsin. Nabiralaringiz nomidan ham siz uchun ajoyib chiroyligimiz bor. To'rchadagi niyatlaringizni, tilaklaringizni aytib, bilaman niyatlaringiz hali ko'p. To'rchanchalar ham o'tirasiz, nasib bo'lsa hammasi uchadi. Bugun biroz qarsagida marhamat, to'rt ochib qo'yamiz. Nabiralaringiz ham sizga dilda izhorlar bo'lib ekan. Momajon, sizni yaxshi ko'raman. Tabriklayman, yuzlarga kirib yuring. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Moma, sizni tabriklayman, yuzlarga kirib. Sizni juda ham qattiq yaxshi ko'raman. Bobur opam sizga aytgan ajoyib surpriz bor edi. Nima deb o'ylaysiz? Nima deyish mumkin? Onajonim mani qiynalib tarbiyalagan, mani jannat bag'rida farishta insonga ajoyib surprizim bor edi. Onajon, sizni mehringiz dunyolarga teng edi. Marhamat onajon, siz uchun sizni xursand qilish uchun farzandlaringiz nomidan ajoyib surprizimiz bor. Mana bu yerga qarang. Farzandlardan kutadigan buyuk ne'mat esa e'tibor bo'lar ekan. Bugun mana shunaqa e'tiborni Lobar opam siz uchun atagan ekan. Onajon, bayramlaringiz muborak bo'lsin. Ana endi Nazira opamizni taklif qilamiz ekan. Guldiroz qarsagilar, marhamat Nazira opa. Thank you.
Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Mana bugun opamning tug'ilgan kuniga yuzlarga kirib yuzlashib yursinlar. Pochon bilan birga baxtli, saodatli farzandlarni baxtini, kamolini ko'rib yurish nasib qilsin. Tabriklayman, yuzlarga kirib yuring pochon. Bir chiroyli raqslar to'g'risiz farzandlaringiz bilan marhamat raqslarga taklif qilamiz barcha Tabrik yuborib
muhabbat etamiz. Ilohim 100 yosh bilan yuzlashgan paytlaringizda ham mana shunaqa yaqinlar adog'ida bo'lib yurishlik nasib ro'za aylasin. Marhamat, mikrofon olib kelamiz aka. Marhamat, mikrofonlar beramiz. Marhamat. Mana bu mani eng qalin dugonam. 10 yil birga o'qiganmiz. Mana bir partada o'tiran eng qalin dugonam. Xudo bo'ldik mana. Bu kishi ham xudom. Katta kelinim ayalari, kichkina kelinim ayalari, xudolarim ham hammasi bir-biridan yaxshi. Balkim o'zim yaxshidirim. Kuyovlarim ham bir-biridan yaxshi. Ilohim hammasi xushcha qarisin, baxtli bo'lsin. O'zlari bilan o'zlari ko'paysin. Sizlar ham xush kelibsizlar. Rahmat. Ishlaringiz hamma vaqt yaxshi bo'lsin. Assalomu alaykum, hurmatli aziz mehmonlar, mezbonlar. Mana shu ishni tashkil qilib yurgan mana shu tashkilotchilar. Hammalaring sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kasb-qorlaringizga Xudo baraka bersin, ilohim. Rustapa, do'lang kuningiz bilan, yuzlaringiz hech qachon kasal bo'lmang. Akam bilan qo'shib qaring, farzandlaringiz rohatini rohatda ko'ring. Nevara, evaralar ko'ring. Yaxshi niyatlar bildirildi hammasiga sherikmiz. Hamma vaqt mana shuni yaxshi kunlarda bir-birimizni yonimizda yuring. Ilohim baxtli, saodatli bo'lib yuring, apa. Xonadoningizga qut baraka, tinchlik, xotirjamlik arimasin. Sog' bo'ling. Hech qachon kasal bo'lmang. Assalomu alaykum hammaga. Bayramlaringiz bo'lsin, bo'lsa, endi barchalaringiz yaqinroq kelishinglar deb iltimos qilgan bo'lardik. Mana shunday unutilmas daqiqalarni tarix zarvaqlariga joylash uchun istalik uchun rasmlarga qo'yamiz. Barcha mehmonlarga aloq kayfiyat tilaymiz. Oltinga teng vaqtda rizoyan bo'lsak, ming bor uzr so'raymiz, onajon. Bayramlaringiz bor bo'lsin. Rahmat barchaga.